Assalomu alaykum, bizni kuzatayotgan hurmatli do'stlarimiz, ayol ortasiz Vobkin o'z jamoasi boshchiligidagi mehribonman ta'lim loyihasimiz asosasiz. Bugun mehribon 3 qiz farzand tomonidan bugungi shukronakonni sunayotgan onajonlarni tabriklash maqsadida mana shunaqa yozuvlarimiz bilan bugungi shukronakon sohbatini kutmoqdamiz. Farzandlar tomonidan hozir kayfiyatlarni ko'tarib, quvonch boshlaymiz. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi xonadon ayol sizning uyingiz bo'lishi mumkin. Gulchehra onajon keling. Assalomu alaykum. Bitta qarsa cholib qo'ying, onajonimizga qarsa. Keling oldingizga. Assalomu alaykum. Keling onajon. Hech kim bosa olmas. Keling oldingizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarsanglar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz onajonimizga. Keling oldingizga. Assalomu alaykum, yana bugunajon yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan tabriklash maqsadida minglab, millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta o'zini o'rni bilan kirib borayotgan mehribon bilan tabrik loyihasi. Sizni oldimizda turganimizdan juda ham xursandmiz onajon. Bugungi shukrona kuningiz, bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Bir savol bermoqchiman. Bugungi shukrona kuningizga sizning xonadoningizga bizning komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz onajon? Kimning taklifi bilan? Kimning tashabbusi bilan? Nechta farzandingiz bor? 3ta qizim bor. Kimlar? Ismlari bilan ayting. Gulsara, Gulmera, Gulseva. 3ta farzandingiz bor. Endi qaysi farzandingiz sizni ko'proq yaxshi ko'radi? Qaysi farzandingiz ko'proq mehrlashadi onajon? Hammasi ham, hammasi. Bitta farzandingiz ular bilan ajralib turadigan. Yo'q, hammasi ham bir xil. Farzandlarni bir-biridan ayirib bo'lmaydi. Bugungi shukrona kuningizga hozir sanab o'tgan barcha farzandlaringiz sizni xonadoningizga bizni taklif qilishgan. Bugun onajonimizning shukrona kunlari. Bugun onajonimizning tug'ilgan kunlari ekan. Bugungi xursandchilik kunlarida biz farzandlarni bir kun rahmatimizni onajonimizga yetkazing. Kayfiyatlarni ko'taring. Ulashing onajonimizni ko'proq yaxshi ko'rishimizni ayting. Qanaqa xizmatlar bo'lsa, qanaqa surprizlar bo'lsa, biz farzandlar barcha sovg'ayi xizmatlarga tayyormiz deb aytishdi. Mana shu xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz, onajonimiz 100 yoshni qarshilagan vaqtlar ham "bolam kelding" degan so'zlarni aytsalar, bizni duo qilishdan hech qachon charchamasalar, biz farzandlarga boshqa narsa kerak emas. Onajonimiz hayotlari shirin bo'lsin, kelgusi hayotlari totli bo'lsin deb farzandlar tomonidan ajoyib tort ham olib kelganmiz. Qarsaklar bilan yana qo'llab-quvvatlab turasizlar, sovg'alarimizni topshiramiz. Marhamat, topshirib qo'ying. Rahmat. Onajon xursandmisiz? Kayfiyat ko'tarildimi? Xudoga shukr, rahmat. Qarang, bugungi shukrona kuningizga bizlarni jamoamiz a'zolarining kelishini kutganingizmi onajon? Bugun kun qanaqa bo'ladi deb o'ylagansiz? Mana ertalab uyqudan uyg'onganingizda xayrlar nima narsalar o'tdi bugun? Kechqurun kelgan paytim ishdan shunday gullarni kutib olasiz. Soat 12 o'rtasidan kelib ishdan. Kutib olasiz, mayli
Hayajonlar, nima deysiz? Xursandmisiz? Kayfiyat ko'tarilmi? Shukr, to'g'riga shukr, ertalarim. Rahmat. Bugun biz jamoamiz a'zolar bilan bir narsadan xursand bo'ldik. Farzandlar tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan onajonlarga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bunda farzandlar bilan bundan buyoqqa doimo faxrlanib yurish kerak, doimo mag'rurlanib yurish kerak. Mana shu tunlari bedo bo'lib aytgan allalaringizga, uyqusiz tunlaringizga onajon. Halol luqma bilan o'tkar aka bilan birgalikda mana shu farzandlarimiz yesin, mana shu farzandlarimiz kiysin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib katta qilgan ekansiz. Farzandlarimizga niyat qilishgan ekan. Qarang, bugungi onajonimizga shukrona kunlarda biz farzandlarni bir kunlik rahmatimizni onajonimizga yetkazamiz. Kayfiyatlarni ko'taring, onajonimizni ko'proq yaxshi ko'rishimizni ayting deb farzandlarimizga iltimos qilishgan. Undan tashqari farzandlarimiz tomonidan ajoyib guldasta tayyorlab kelganmiz. Bahor faslida, bahor faslidek, bahor gullardek onajonimiz ochilguchiladi. Farzandlarimiz tomonidan guldasta tayyorlab kelganmiz. Olib keling guldastamizni, qartaylar bilan onajonimizga topshiramiz. Marhamat. Xursandmisiz? Xursandman. Kayfiyatingiz ko'tarilmi? Rahmat, rahmat. Kutmagandim lekin. Bir taassurotlar bilan bo'lishsak, qanday bo'lar ekan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilsa? Jon bilakan, hayajon bilan nima deyishgan mayroma. Xudoga shukr, burga shukr. Farzandlarimiz. Bizga to'g'ri bo'lsa. Rahmat. Xursandman. Shunday. O'tkir aka, sheramsiz. Mana bugun farzandlarimiz onajonlarimiz shukrona kunlariga ajoyib bir surpriz ulashmoqchi bo'libdilar. Mana shu hayotni tinchligini, mana shu oilaning tinchligini bir joyda ushlab turishda sizning ham mehnatingiz singanda, onajonimizni qaysi samimiy tilaklar bilan qutlab qo'yamiz bugun? Tamomlanmadi. Ham sog' bo'lsinlar, farzandlarimiz olgan. Xudo bergan umrni ko'rsinlar. Yomon kunlarni shunday ko'rsinlar, yaxshi kunlar kelinglar. Farzandlarga nima tilaklaringiz bor o'tkir aka? Tilaklarim doim sog' bo'lsinlar. Mayli, davrlarim sog' bo'lsin, yaxshi kunlar kelsinlar. Rahmat. Bitta qartakcha olib qo'yinglar tilaklarga. Rahmat. Yaqinasidan tug'ilgan kuningiz ekan. Sizni ham yaqinlashib kelayotgan shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz. Mana shu farzandlaringizni, oila a'zolaringizni boshlariga doimo sog' bo'ling. Yuzlaringizdan tabassum, xonadonlaringizdan mana shu yuqori kayfiyat hech qachon tark etmasin. Bunaqa xursandchilik kunlari ushbu xonadonlarda doimo bo'lib tursin. Rahmat. Farzandlar nomidan kimdan eshitamiz qizlardan? Birinchi bo'lib tabriklaymiz. Kelinglar marhamat. Kelinglar farzandlar. Qaysi samimiy tilaklar bilan onajonimizni qutlab qo'yamiz? Qaysi aytilgan qo'ygan gaplarni bugun sizlardan eshitamiz? Tabriklayman onajonimni, bunaqa yoshlarni, bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'rsin, ko'rsinlar. Qaysi gapimiz qolib ketdi? Biz kutgan gapimiz, biz eshitmoqchi bo'lgan gapimiz. Onajonimiz yaxshi ko'rsin. Eshitilmadi, orqadagilarga eshitilmadi. Mikrofonga balaroq ayting. Yaxshi ko'ramiz hamma. Bir qarsach olib qo'yinglar, yaxshi ko'ramiz deyaptilar. Uzating. Keling yonlariga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Onajonimiz borlariga shukr. Minnam ming rozi bo'lsa, shu yoshga kirgizib, yemay yedirib, kiymay kiydirganlar uchun. Qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turamiz. Rahmat. Keling singlim. Rahmat. Qarta solib qo'yinglar gaplariga. Avaylagan o'stirgan azizim onajonim, hech kimdan kam qilmagan farishtam jonajonim, onajonim. Rahmat onajon tarbiyangiz uchun. Rahmat. Bering mikrofonni senga. Rahmat. Oila a'zolar nomidan kimga yana samimiy tilaklar eshitamiz? Qarindoshlar, qo'shni jonlarimiz, kelinglar marhamat. Kelinglar, hech kimda yo'qmi tabrigimiz? Bo'ldi, yig'ishtiramiz, ketamiz lekin kelmasalar, safar bilamiz. Kelinglar marhamat. Oila a'zolarimiz, keling sizlarga ham yaxshi tilaklar eshitaylik, keling. Keyin musiqa qo'yib beramiz. Sizdan tabrik, bizdan musiqa. Marhamat.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yerga o'tirgan hamma el avlodlarga. Bugun Xudomizda ham amaki ham sizga Xudo. Yangamning tug'ilgan kunlari bilan, Xudomning tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimdan hammalaringizni tabriklayman. Yangamiz Xudomiz 100 yosh yaqilsinlar. 100 yoshlarga ham biz shu hassochamdan kelib shuna o'tirishni Allohdan tilaymiz. Qizlari ikkinchisi bizani kelinimiz. Bular aytibdilar uch qizlar biz onamizni otamizni nasib bo'lsa ziyoratga hajga yuboramiz degan tilaklari bor. Sizlarga ham rahmat, xush keldingiz. Rahmat. Qarsak olib qo'yamiz endi tilaklarga qarsak. Onajon farzandlar bizani loyihamiz anchadan buyon kuzatishar ekan. Biz ushbu kunni 3 oy kutdik-da. Haftada 2 marta, 3 marta telefon qilib, onajonimizni shukrona kunlari kelib, kayfiyatlarini kutish, eslardan chiqib qolmasin, xursandchilik ulashish. Ko'proq yaxshi ko'rishimiz aytishlarini biz so'rab qolamiz deb, bizni loyihamiz anchadan buyon kuzatishar ekan. Loyihamiz ajoyib bir ikkinchi qism bor-da. Ushbu ikkinchi qismda siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz, bizning ijodiy jamoamiz hamda bizni mana shu ta'sirga olib turgan kameralarimizga qarab onajon hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berish kerak. Ushbu va'dani oldimizda turgan farzandlaringiz bizdan so'rab olishni iltimos qilishgan. Sizdan ushbu va'dani kutamiz. Hech qachon kasal bo'lmaslikka va'da beraman. Bachalarim, turmush o'rtog'im, boshimizga sog' bo'lsinlar. Nevaralarim, domotlarim, domotlarimni o'g'il deganman. Xush kelibsizlar mehmonlar. Rahmat. Bitta qarsak olib qo'yamiz va'dalarga endi. Mana hammamiz ishtirokimizda hech qachon kasal bo'lmayman deb onajon va'da berdingiz. Endi ushbu va'daga umringiz oxirigacha sodiq qolishga majbursiz. Va'dani buzilganligi uchun qanaqa jazo bor ekanligini hammamizdan ko'proq siz bilasiz. Mana shu farzandlarimiz tomonidan kayfiyatingizni ozgina ko'targan bo'lsak, sizga ozgina quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'ldik. Bugungi shukrona kuningiz onajon muborak bo'lsin. Xursandmisiz? Kayfiyat ko'tarildimi? Bir taassurotlar bilan bir bo'lishing. Qanday bo'lar ekan onajonlarga mehribonsiz. Nima deyishgan hayajonga ma? Mayli, rahmat. Tasodifa, mayli. Rahmat. Rahmat farzandlarimga. Mayli. Yana rahmat kelganlaringiz uchun. Rahmat. So'zga chiqadiganlar bormi, tabriklaydiganlar? Oila a'zolarimiz nomidan. Kelinglar marhamat. Bitta qarsak olib qo'yinglar shu yangamizlarga. Birinchi marta berib chiqdilar oldimizga. Marhamat. Yaqinroq chiqasiz mikrofonda. Yo'q, eshitdim. Ana 20 yildan beri apokada biliyormiz. Xudoga ming qatlashib, o'g'il qizlarni birga tarbiyalab, birga chiqardik. Bizi apoka biza. Mana bu qishlimni tabriklayman. Bunaqa kunlarni ko'zini ko'rsin. Ana nabiralarni tiyini ko'rsin. Ana kenjasini, tiylarini o'qishlariga qo'yib, o'rzahaslarni ko'rsin. Shuni tabriklab, shu qishlimga uzoq umr tilayman. Rahmat sizlarga ham kelganlaringiz uchun. Rahmat. Qarsak olib qo'yamiz tilaklarga qarsaklar. Rahmat. Farzandlar aytishdi onajon. Mana onajonim juda ham bir chiroyli raqs tashladilar dedilar-da. Siz bilan qaysi ashulaga mazza qilib raqs tashlashamiz? Ey rahmat, amma raqs tashkillarga. Xursandmisiz onajon? Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Ha, xudoga shukr. Mana shu farzandlaringizdan duo qilishdan hech qachon charchamasangiz, farzandlaringizdan qanaqa xursandchilik ulashish, kayfiyat ko'tarish, qanaqa surpriz, qanaqa xizmatlar bo'lsa, barcha xizmatlarga tayyormiz deb aytgan. Mana shu oldimizda turgan farzandlaringiz, yaqinlaringizga bitta duo qilib beringlar. Kimlarga eshitamiz bugun duo? Kelinglar, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Birinchi tilagi eshitamiz, keyin duo eshitamiz. Ruxsat bersangiz aka. Ana kelin. Assalomu alaykum, hammalaringizga xush kelibsizlar. Ana kelinni bugun tug'ilgan kunlari ekan. Buroqqa tug'ilgan kunlarni bir nechtasini o'tkazsinlar. Qizlarni, nevaralarni, domotlarni boshqa doim sog' bo'lsinlar. Nima orzolasizlar, bizga Xudo yetkazsin bu kishilar. Bu kishilar. Doim yaxshi kunlarga, to'ylarga kelaylik. Rahmat. Duo qilib beringiz. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Xotirjamlik, tinchlik bo'lsin. Ana kelinga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Doim to'ylarga, yaxshi kunlarga Xudo tashrif buyursin. Amin. Alloh akbar. Rahmat. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Xonadoningizdan mana shu yuqori kayfiyat yuzidan tabassum hech qachon tark etmasin. Bugungi tug'ilgan kunni mana shunaqa yuqori kayfiyatda davom ettirasizlar. Sizlarga ham raqs tashkilotimiz uchun jamoamizdan minnatdorchilik bildiramiz. Katta rahmat, yaxshi o'tkazgan bo'lasiz. Rahmat. Mayli, rahmat.